Qiziqchi Halimaxon, na ko'chada shafyor ayollarga hurmat bor, na peshaxotga hurmat bor. Erkak bo'llaring deb ayrim erkaklarga murojaat yo'lladi. Ba'zi bir erkaklarni ko'rib nafratlanamanda, xotin o'g'il tug'sa mahallaga chiqib qotgan, o'g'il tug'di, o'g'illi ham erkak tarbiyalash ham bordi. Bo'ri qillaringni, o'g'illaringni sher qillaring. Bitta odam bunday ko'rganda qo'rqsin. Qachongacha xotinlarni chaynaysanlar, o'tirib olib, hijob kiyganini ham qo'ymaysanlar, kalta kiyganini ham qo'ymaysanlar. Xotinlar shunaqa ojiza bo'ladi. Bilmay qilib qo'yishi mumkin, lekin sallar mana tinga erkak bo'lib turman, yuraklaringni urasanlar, sallar emas ayol kishini gapirish. Na ko'chada bir shupur ayolga hurmat bor, na peshxotga hurmat bor, na bir anu aeroportda na hurmat bor va nechta odam uchun, na bir klinikada hurmat bor. Ozgina bo'lsa ham erkaklar sal g'ururingdan saqla, sizlardagi mana shunaqa erkak nomli bir anu pasportiga yozilgan xezilingdan ayollar tuqqan. Otinglar kerilgandaki oxirigacha keriltirib yuringlar, otinglarni erkaklik qil, zalga kirib olib, restoran kirib olib, xezilikka o'xshab mana bunaqa qurmasdan bo'ldi, jonga tegdilaring bor, sal erkak bo'llaring, mana shundoq qilib yubordilaring, uyat saldagi. Bizi bilmagan qancha xotinlar bor, eridan kalta yeydigan, erini topganini yo'g'idan bor qilib o'tirgan. U xotinlar haqqa borib doxlasin. Sallani dastlaringdan, jonga tegdilaring. Nafrat, daj o'zimni tanishlarim ichida ham shunaqalar bordi, ishonasizlarmi? Mashinada nafrat, uyat or qilyapmiz. Bizning og'zimiz shalodir, lekin kerak bo'lsa erkaklardan ham battar ishlar qilib qo'yganmiz de, bor-u. Endi bunchalik bo'lmaydi, oxirgi zamon kelyapti, lekin ozgina bo'lsa erkaklar, mamincha bo'lsa ham zarra o'zingizni hissinglar qo'shib, ozgina mundo dunyoni iflosligidan qutqarib qolinglar, sizlarni ham qo'llaydigan narsa bordir. Bo'ldi endi. Muncha oynaga qarab o'zingizga aro berdinglar, muncha xotin sifat bo'lib onasiga tiqtilaring hamma yoqni, uyalmaysanlarmi? Jonga tegdilaring, sallaga emas, masalan, nada bo'ldik, meni gapir. Kerak bo'lsa meni gapirasanlar. Undog'ida senga nima bor? Uni kiyibsan, buni qilibsan, nima qilib qo'yibsan? Sallar nima qilib qo'yibsanlar? Sallar nima qilib qo'yibsanlar erkak bo'lib? Mani palaskat qilgan, nima ish qilib qo'ydilaring? Bu hamma erkaklarga taalluqli emas, o'zi bor, adresi bor, mashinada o'zini adresi bor, o'sha onami bor, salliga uyat. Uyat, tushundilaring? Birinchidan ayol kishini ko'rolmasdik, salliga uyat. Ikkinchidan kutga o'xshab, anto bekim olib, niklar 00 qilib olib o'tirishing salliga uyat. Sallaga emas, nechli menga va men qatori ayollarga grubit qilish, ayollarni g'ibat qilish. Ozgina bo'lsa kut tiqisib yurlaring, portlatish kerak bo'lsa masalan portlatdim. Bashirini shunda ochiban, rasmiyini ham qo'yib qo'yma kerak bo'lsa internetga. Mana shunda qildilaring. Ozgina bo'lsa g'ururlaring bo'l, hech bo'lmasa internetda chaynamalaring xezali o'tirib shuncha choxonada chaynaganlaring yetadi. Tushundilaringmi? Erkak bo'lib qishingni g'amini o'ylagi, nalogini to'lab o'tirgan. Biz nima ish qilamiz, nima qo'yamiz, qanaqa oila sallaga qiziq bo'lmasin, arrangni o'zing tarlaring. Tushundingmi? Bizanki yosilmi? Rustam Inoyatov prezident maslahatchisi lavozimidan ketdi. Davlat rahbari Baxtiyor Islomovni huquqni muhofaza qiluvchi va nazorat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish masalalari bo'yicha maslahatchisi etib tayinladi. Bugungacha ushbu lavozimda Rustam Inoyatov faoliyat olib borayotgandi.